Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugun mashina bozorimizda Spark narxlari bilan tanishtirib boramiz sizlarni bir yandan. Ko'rib, like, подписаться bosib kuzataverasizlar. Xo'p, Spark. Sakadiskilarimiz ko'ringan ekan. Assalomu alaykum. Spark nima ekan? Bizlar o'tmasa. Birinchi boshda ekan bu. Assalomu alaykum. Metan gazlar o'rnatilgan mashinamizda. Necha so'm aytdingiz? 60. 62. Краска bormi? Rossiya. Yerda bor. Пятно bang. 62 штраф. Necha berasiz? 60, 58. Kelishasiz. Telefon aytib bering. 88 88 896 896 46 46. Klient nechaga chiqib turibdi buni hozir? Klient 58 ga chiqdi. 58 ga chiqdi. 59 60 olsa berasiz pulni. Kelishamiz. Kelishasiz. Yaxshi. Xo'p, Metal Institute Spark davom etamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uyda aytaylik, mashina necha ekan? 19. 19. Чехол poliklar tayyor mashinamiz. Ikkinchi pozitsiyami? Ikkinchi pozitsiya. Mashina ikkinchi pozitsiya. Necha so'm aytib? 93. 93. Metani bormi? Metan bor. Пробег necha yurgan? 118. 118 ming. Штраф necha so'm bitadi? 88. Yo'q, 890. Краска bormi? Красиво. Краска пробег ga javob bering. Telefon nomerini aytib bering. 95 452 95 442 66 66 63. Ikkinchi pozitsiya Metallic Suite Spark'imiz 93 million aytib turibdi ekan ag'am. Xabarlashaverasizlar, краска si yo'q dedi. Yana bir mashinamiz sakadiskalar qo'yilgan ekan, дуга si bor. Assalomu alaykum. Mashinasi nima ekan? Avtomat turibdi. Пробег necha yurgan? 250 yurgan. 250 ming пробег yurgan. Necha so'm aytib turibsiz bu? 77 kelishdi. 77. Yil nechanchi dedingiz? 15. 15. Штраф 70. Bitami? Necha bitadi? 72, 73. Vonatlardan necha vonat bor? Variantlardan shundoq bu. Narx bilan egadan narxi. Краска si пробег ga javob, краска bormi? Javob. Краска si shu bir krelda bor. Boshqa hamma yerda yo'q. Krelda пятно bor ekan. Telefon nomerini aytib bering aka. 91lik 91 275 275 88 55. Motorida ish yo'qmi? Motor Motor bir ikkilik toza motor. Bo'ldi, ag'a. Yaxshi, rahmat ag'a. Avtomat коробка Spark so'rovlarimiz uchun motori bir ikkilik motor dedi egasi. Mashinamiz metan gazlari bor, aytganimizda sakadiskalari bor. Balonlar ham o'rta hal. Xo'p, davom etamiz. Spark mashinamiz RS обрешетка lar qo'yilgan. Avtomat коробка diskalar дуга si bor. Assalomu alaykum. Siz qilaman? Mashina mexanik ko'ribman. Mexanika коробка, обогрев i bor. Rul, magnitofon, deflektorlarimiz qo'yilgan. Necha so'm aytib turibsiz aka? 105 ta. 105. Yil necha dedingiz? 2020. 20. 73 ming yurgan. Штраф necha so'm berasiz? 100 million, a? Покрайна metan propami? Покрайна propan gaz o'rnatilgan. Narx штраф 100 million o'tadi. Vonatlarni necha vonat bu? Naqd pul. Narx bilan egadanmi? Yo'q. Aha, bo'ldi. Ikkinchi qo'l ekan. GK2 Spark so'rovlar uchun. Mexanika коробка, sakadiskalar qo'yilgan, дуга si bor, RS обрешетка lar qo'yilgan. Xabarlashaverasiz, 100 million beraman dedi egasi. Spark oq rang diskalarimiz bor, дуга. Assalomu alaykum. Avtomat коробка Spark necha yil bor? 22. 22. Пробег necha yurgan? 77. 77 ming пробег yurgan. Штраф necha so'm aytib turibsiz? 121. 121? O. 15 bitami 115? Yo'q. Necha bitadi? Покрайна metanmi, propanmi? Metan. Покрайна metan gaz o'rnatilgan, чехол poliklari bor. 116 oq rang. Telefon nomerini ayting. 90lik 90 078 078 88 09. 88 09. Ko'ngil ichidagi bahoni ayting qani. 120. 120 ang. Yo'q, hay, 1 million qaytarmaydi axir. Maksimal sudlashish kerak. Краска bormi bunda? Yo'q, родной. Краска yo'q. Пробег i краска пробег iga javobmi? Agarda краска пробег idan kam chiqsa necha bo'ladi? 110 bilan berasizmi? Краска пробег idan chiqsa. Bo'ldi, yaxshi, rahmat ag'a. Тонировка ruxsatnomasi bormi? Yo'q, hang. Тонировка ruxsatnomasi yo'q ekan. Avtomat коробка Spark. Xabarlashaverasizlar. 120 million turibdi ekan. Xo'p, davom etamiz. Ravon Dego Spark. Assalomu alaykum. Mashinasidan mashina ag'a? Bor. Nechanchi yil? 17. 17 yil Spark. Mashin Avtomat. Avtomat? Avtomat коробка. Buni ikki oynasi, ikki кнопка. Yevro variant. Avtomat yevro, ha. Necha so'm aytib turibsiz buni? 75 million. 75 million. Пробег necha yurgan? 142. 142 yurgan. Metan bormi? Bu поколение metan. Поколение metan. Краска si, краска bormi? Eshigida bor. Unday удар bormi? Удар Yo'q, ichini o'tmaydi. Ichini o'tmagan. Narx штраф 72, 70 ga bitami? Yo'q. Nechaga bitadi? 1 so'm yarim so'm qaytamiz ko'rgan. Ko'nglingizdagi bahoni точно ayting. 1 so'm yarim so'm ko'ramiz. Aha. Telefon nomeri ayting. 94 94 239 239 99 97. 99 97 xabarlashaverasizlar. Краска si пробег ini tekshirtirib, notariusda pulni sanaysizlar. Yaxshi ag'a, rahmat. 4 dona yumshoq balonlar qo'yilgan. Xo'p, davom etamiz. Bu anda yana bir Sparkimiz bor ekan. Egadan birinchi pozitsiya ekan bu Sparkimiz. Assalomu alaykum. Mashina ishlamaydi ag'a? Nechanchi yil bu? 11. Birinchi pozitsiya ekan, ang? Пробег necha yurgan? 150. 150 ming пробег yurgan. Чехол i puliki bor mashinamizni. 4 oynasi мусоровка bo'ladi birinchi pozitsiya bilasizlar. Necha so'm aytib turibsiz ag'a? 60. Metan gaz bor. Штраф 55 ga bitami? Ko'ramiz, kelishamiz. Kelishasiz. Variantlardan necha variant bor? Variant yo'q. Naqd qiling. Telefon nomerini aytib bering. 77 77 060 060 53 77. 53 77. Краска javobmi краска sini? Eshikda bor. Unday удар yo'qmi? Yo'q. Motori avtobus to'lamaydi, hang? Yo'q. Xabarlashaverasiz yana. Birinchi pozitsiya mexanika коробка Cobalt Spark so'rarlar uchun 4 dona bolalar toza ekan. Like, подписаться esdan chiqmasin, qo'ldan kelgancha harakat etib turibmiz sizlar uchun. Yana bir Sparkimiz Ravon emblemani qo'yilgan, 4 dona saka diska, yumshoq balonlar bor, дуга si bor. Assalomu alaykum ag'a. Avtomat коробка Spark. Nechanchi yil ekan ag'a? 18. 80 ming пробег yurgan 2018 yil avtomat коробка Spark. Necha yil turibsiz ag'a? 112 kelish. 112. Metan bormi? Поколение. Поколение metan подогрев sigina bor ekan, ang? 112 da deysizmi? Штраф 108 ga bitami? 110 bo'lsa. 110 berasizang. Краска sini javobmi? Краска bormi? Краска родной. Краска 100% родной. Пробег ini ham javob, ang? Telefon nomerini bering ag'a. 99 99 046 046 0060. 0060. Neni mashina bor? Gençler. Urganch shaharli mashinasi. Avtomat коробка Spark so'rarlarimiz uchun 4 dona yumshoq balonlari bor, sakadissiyasi bor, дуга si bor. Mashinamiz haqiqiy Ravon, Ravon 2. Avtomat коробка Spark so'rarlar uchun xabarlashaverasizlar. Xo'p, davom etamiz. 112 milyon 22 avtomat. Assalomu alaykum. 22 yil oq rang avtomat коробка Spark. 4 tane yumshoq balonlari bor ekan. Пробег i 68 ming yurgan, чехол i poliki tayyor, metan gazlar ham o'rnatilgan. Mers deflektorlari bor. Aytganimizdek metan gaz ham bor. Necha so'm aytib turibsiz ag'a? 112 milyon. Kredit ham chiqadi. 10 million bilan chiqadi. 10 million bilan 3 million chiqadi. 200 dan oylik to'lovini chiqadi. 10 million bilan kelsa hamma ishi bitami? Yo'q, notariusga Notariusga aytadi. Aha. Naqd ishtirokchi so'm berasizmi? 112 million. Yo'q. Farqi yo'qmi? Ikkilamchi narx farqi yo'q. Shu turibdi turadi. Ova. Telefon nomerini ayting ag'a. 97lik. 97 362 44 01. 44 01. Alıp tayyor mashina 10 million bilan kelasizlar. Нотариуска отдельный Sparkni minib ketaverasizlar, xudo xohlasa. Краска si пробег ingiz yo'q bunaqa? Краска si bormi? Краска kapotni yuzunda bor. Kapotni yuzunda bor. Uni удар yo'q axir. Spark tekshiradi, urilma. Agarda краска si пробег idan kam chiqsa nima berasiz? He? Краска si пробег idan kam chiqsa. Краска si nasina javob. Shundan boshqa kapotdan boshqa Kapotida bor, пробег i. yuzunda bor. Bo'ldi. Yaxshi ag'a. Xo'p, davom etamiz. Bani olib sotarlar o'xshaydi. Egadan qarashga harakat etamiz iloji boricha. Xo'p. Ina Sparkni ham. Spark. Assalomu alaykum. Sizmi ag'a? Sizmi? Mexanika qilib kelgan. Ikkinchi paytsan bag'a? Ikkinchi paytsan? Ikkinchi paytda Sparkimiz. Пробег i 40 ming пробег ekan, ay. 40 ming пробег. Benzinda ekan mashinamiz. Dug'ala qo'yilgan, sakat eshiklar bundan bilan qo'yilgan. Yil necha dedingizmi ag'a? Yil necha dedingiz? 22. 22. Necha nima aytib tursiz? 118 million. 118 million. Yozib beramiz. Shitir 14. 114 abidami? Telefonlashasiz. Telefonlashasiz. Vonatdan hech bor. Любой farq yo'q. Farqi yo'q. Necha so'm bilan 20-30 million bilan ikkilamchi chiqadi axir. Ava 30 ga Chiqadi. Telefon nomer aytib ag'a? 97lik 97 856 856 77 70. Ikkinchi pozitsiya sparklarimiz uchun diskalar qo'yilgan, balonlari bor. Havolashaverasizlar. Полностью olib mana shu tayyor mashina. Mashinamiz benzinda ekan. Xo'p, davom etamiz. Iloji boricha shu egadan tushirishga harakat etamiz. Maksimalni sodalashamiz. Like, подписаться bo'lib kuzataverasizlar. Assalomu alaykum. Spark 2019-yil parolanadi. Chexoli poliki bor, metallar ham o'rnatilgan mashinamizni. Borlari bor. Nechanchi pozitsiya bag'a? 2. Ikkinchi pozitsiya. Necha so'm aytib tursiz? 86. 86. Краска bormi bunda? Родной. Краска родной пробег ina javobmi? Ha, 98 ming. 98 ming yurgan. Necha so'm aytib tursiz? 86. 86. Qaytamiz, kelishamiz. 80 bitam ustunda. Narx ishtir bo'lsa. 80 ga bermadim. 1 so'm 80 chiqsa chiqdilang. beraman. 82, 83 bitadi Ha. полностью. Telefon nomer aytib bering. 97 97 362 362 38 62. 38 62 egadan axang. Havo. Egadan tapdik yana. Havolashaverasiz. 2019-yil Spark. So'ralashaveramiz. Buni uch bir mashina chekka. Xo'p, davom etamiz. Yana Spark. Bir yandan ketamiz. Nechanchi yil bag'a? 22 Spark. Avtomat korobkami? Mexanik. Optim Plus. Optima Plus. Mashinamiz mexanika, tomlari qaytilgan. Chexoli peloki bor, podogreflar bor, metan gazlar o'rnatilgan. Mercedes deflektorlarimiz bor. 4 tane yumshoq balonlari tayyor, dugasi bor. Necha so'm aytib tursiz ag'a? 115. 115 yil necha dedingiz? 22. 2022 115 aytib turibsiz. Краска bormi? Yo'q, родной. Краска пробег ga javobmi? Javob 100%. Necha so'm bitadi? 115 deb turibman, so'raveradi. 110 shitir bitami? Shitira Ha. narx bitadi. Viloyatlardan necha viloyat bor? Yo'q, narx Narx narxi 110 million bitadi Spark. Telefon nomer ayting ag'a. 99dan 99 410 410 96 80. 96 80. Agarda краскasi пробег idan 100. kami chiqsa 90 million berishga rozimisiz? Havo, roziman. Egasi rozi ekan 90 million berishga. Tekshirtirib notariusga pulni sanab berasiz. Nima ag'a? Assalomu alaykum. Qaysi? Bir cho'klar ag'a. Xo'p, срочно aytganlar, shu mashinani tushirib bermasang bo'lmaydi deb. Volvo ekan odi, balonlari o'rta hal. Metan gazlari bor. Motori avtolim motorini Yo'q, remont bo'lganmi? Yo'q, o'zi osib qo'ydik. Audio motor. Ne, voy voy. Motori yaxshi deysiz. Voy. Mashinamiz yuraverasizda. Пробег i 233 mingmi? Ova. Shu o'zindagi ang. Voy o'zimdagi. Mashinamizda metan gazlar bor. Краска si tekshirtirib ko'rib olaverasizlar. Shu turishi nechi bo'lsa, заводской mashina deydi ag'am. Necha so'm aytibsiz bunaqa? 22 kelishamiz. 22 million aytibsan. Ova, kelishamiz. Kelishadi, naqshtir bo'lsa. 18 ga bitami? Yuringlashamiz, ova. Yuringlashasiz. Telefon nomer ayting. 91 91 860 860 05 66. Xabarlashaverasiz yana. Volvo mashina metan gazlar o'rnatilgan. Полный olib minishga tayyor mashina. Arabada minishayotib bo'lsam, hedasangizda bo'ladi полный. Kabotlarni bekle. Hozir kapotlarni beklab ko'rsatamiz. Volvo. Olib minaverasizda. 18 millionga cho'yni topsangiz, 15 million beradi ag'am. Ey, reklam. Bo'ldi. Xo'p, davom etamiz. JK2 banyag'i? JK2 Ravon. Avtomat diskalarimiz bor, дуга si bor. JK2 Spark so'rarlar uchun чехол полик i bor. Mashinamiz 125 860 пробег yurib turibdi. Подогрев сиденья si bor. Ha. Benzindami? Mashinamiz benzindagi avtomat коробка. Necha so'm aytdingiz ag'a? 87 million. 87 million. Yil necha dedingiz? 18. 18 ang. Naqshtira 82 million bitami? Kelaversa gaplashamiz. Краска bormi bunda? Краска bor, kapotning yuzida bor. Kapotni o'zida пятно. Ha, uni удар bo'lmagan. Motori ya avtomobilmi? Benzinda bor. Bo'ldi, tamom. Telefon nomer aytdingizmi? Aytaman telefon nomer. 97 361 51 15. Xabarlashaverasizlar. JK2 avtomat коробка Spark so'rarlarimiz uchun haqiqiy egani mashinasi. Ko'ngilni topsangiz, 75-80lar ham полностью bitadigan mashinamiz. JK2 avtomat коробка Spark so'rarlarimiz uchun xabarlashaverasizlar yana. Чистый Ravonmi bu shundaqa? Full Ravon avtomat коробка. Xorazm 006 qilamiz ag'a. Xorazm 006. Havon.